assalomu alaykum aziz muxlis o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist teatr va kino san'atining yirik namoyandalaridan biri jumadilla rametov alskemerik kasalligiga chalindi uning o'g'li aziz rametov o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida otasining og'ir xastalikka chalinganini ishora qilib video joylagan holatga aniqlik kiritish maqsadida aziz rametov bilan bog'lanib otasi jumadilla rametovning holidan xabar oldik ma'lum vaqt xotirasini yo'qotadilar bu vaqtda qilgan ishlariga sizga aytib bera olmayman xotirasini yo'qotganlarida xayolga sig'maydigan ishlarni qiladilar dadamga alsigemer kasalligi boshlanganiga ikki yil bo'ldi hozir bu kasallik kuchaydi issiq paytda kechqurun soat uchu nol nolda oyoqlari qichib varacha tutadi shu bilan xotirasini yo'qotib kimsan deb savol bera boshlaydilar doktorlar tashxis qo'yishganiga bir yil bo'ldi kasallik asabdan keldi boshida ko'p narsani unutib hojatxonani topa olmay qoldi kasallik shu holatlardan boshlanib bir yildan buyon jiddiylashdi deydi aziz rametov u so'zini davom ettirar ekan avvaliga otasining kasalligi ishonmagani qolaversa xonaga kamera qo'yish va boshqa usullar bilan otasining harakatlarini kuzatganini aytdi ada erkalik qilyapsiza deb o'zim boshida ishonmayotgan edim keyin kamera qo'yib boshqa boshqa yo'llar bilan dadamni kuzatdim natijada bu holatga jiddiy qarash kerakligini tushundim keyin shifoxonada muolajalar olib chiqdilar va juda osib ketdilar sababi kasallik muolaja va ukollari juda og'irku men otamni shifoxonadan olib chiqib uyda davolaylik desam onam yana shifoxonaga yotkizmasak bo'lmaydi chunki juda og'ir dedilar kasallikning eng og'ir holati kecha bo'ldi kecha ma'lum vaqt xotirasini yo'qotdilar bir ikki yoki soat vaqt davomida hech narsani eslay olmadilar deydi u kichik rametovning qayd etishicha ayni vaqtda jumadilla rametovda kasallikning ikkinchi bosqichi kechmoqda va u kun sayin og'irlashmoqda hozir adashmasam dadam kasallikning ikkinchi bosqichiga o'tdilar alsigeymerda to'rt yoki to'rtta bosqich bo'lar ekan to'rtinchi bosqichga borib kasallik juda og'irlashadi onam bildirmay yuradilar lekin tuni bilan dadam ham onam ham uxlamaydilar onam ertalab ishga ketadilar dadam soat 3 da turib uxlamaydilar Basida yoshligi esiga tushib onamni aya aya onam deb chaqirgan bo'ldilar ojatxonaga juda qiynaladilar dedi rametov kenja o'g'li ma'lumot uchun jumadulla rametov 1999 yil o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist faxriy unvon bilan taqdirlandilar u teatr sahnasida va kinoda turli bir birini takrorlanmaydigan rollarni ijro etgan uning teatr sahnasida yaratgan obrazlari talaygina jumladan kelinlar qo'zg'oloni arshin mol alam hujjatli ahmoq maysaraning ishida qaytar dunyo Buxoro sharifda tog'a va jiyanlar sehrli hassab yozilmagan maktubda general hayot baribir go'zal otasining qizida ayajonlarimda farrosh kampirning tushida bahrom rollari bilan tanilgan